Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva hisor edil va qo'chqor ishqibozlariga hurmatli obunachilar, bugun biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textilini olamiz akalar. Bugungi video syomkamizda akalar Qirg'izistondan Edilbay qo'zilarimiz kelgan ekan. Narx yengilidan chiqaringan Edilbay. Edilbaylarda bir sarg'alardi, chiroylilaridan, lekin pullari o'ta yengil bo'lsin degan akalarimiz uchun maxsus video bo'ladi akalar. Bugun hafta kuniga shanba, 6 yanvar 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textilini oldik Sardor akamiz xonadonlaridanmiz akalar. Bugungi video syomkamiz akalar mana shu. Bir partiya xolos. Soni nechta? 19 yo 20 ta bo'lishi kerak. 19 yo 20 dona ekan akalar. Chiroyli qilib syomka qilib, narxlarini, dastavkalarini yorib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, o'ng tarafda qizil pasport tuymasi bor. Bir marta bosib qo'yasizlar akalar, shunda bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz chiqarib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Likni bosib, kanal chora yupalay pastisa qilib, qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar. 50 mingta bo'lishimizga juda oz qoldi akalar. Likni bosib qo'yga qiziqqan chorvador akalarimizga video jo'natib, palsa qilib turasizlar. Mana shular sizlarga narxlarini bilib beramiz akalar. Sardorga buni qachon keldi aka bular? Kecha kelganmilar o'zi. Kecha keldi-da, yedishdilar, sinadingizmi uni? Ha, yedishlari yaxshi. Yevichlari sinaldi. Tanajoni sog' aka, bir hafta 10 kun garantiyalari bor. Ha, bir hafta kafolati. Bir hafta 10 kun akalar kafolati bor, yemasa, ichmasa. Dastavka xizmatlari qachon qilamiz endi bularni? Dastavka sinab oddiy bo'yicha Toshkentlarga kelishamiz. Vodiy bo'ylab Toshkentga kelishamiz. Samarqand taraflargacha. Ha, kelishamiz aka. Kelishinglar, lekin dastavka bor, ha? Bor, bor. Dastavka bor. Bular necha oylik bo'ldi endi hozir? Bular shu 8-9 oylik, shu atrofida. 8-9 oylik, ha? Hammasi qo'zi chi yorgani yo'q, chi yorgani yo'q, birorta ham? Qo'zi. Uni kollaskotda yegandi, shunga mana shu yorgani keldi. Mana shu ham qo'zi, ha? Ha. Agar shoqdor zurning bir dona shoqdori bor ekan. Mana shu boqib semirtirib so'yayman deganlarga. Bo'ylari akalar 75 plus 75 atrofida, 75ligi ham, 75dan balatlari ham bor ekan akalar. Deng Alloh hisoblayini olib. Havosalar bo'lmadimi? Quloqqa qayli uzildi. Mana. Jallalarini qara, rangi boshlari toza ekan qo'ylar. Uzunligi ham uzun, hammasi. Bir ikkita bor endi, hammasi bir xilda bo'lmaydi. Na, bor ekan, bir ikkita, uchta kichiklari ham bor ekan. Xo'p, buni endi bir donaga ham dastavka bor, ha? Vodiy bo'yicha bir dona ham dastav. Aslida ham so'rab ketdingiz, chat kommentariyalarda. Xo'p, Sardorga buni narxini nech bilan qilib beramiz endi? Optim olganga. Ularga 2 million 200 ming so'mdan qilib beramiz endi. 2 million 200 dan optimga. Bu mana bo'ldi. 2 million 200 ming so'mdan optimga bo'lsa, biz obunachilar biz sal kelishtiradigan joylari bormi? Optim oladigan odamga endi baribir 100 mingdan tushib beraman. 2 million 100 dan. Optim oladigan odamga 2 million 100 mingdan. 2 million 100 dan. Biz obunachilar endi 100 mingga qona qishmayapti biz obunachilar. Yuraversan, shaqqa yuraversan. Ha, to'xtab qolsa hali oyoq qo'llarini ko'rsatish kerak-da buni. Oyoq qo'llari ham uzun, hali kalta kichkina-da. Xo'p, 2 million 100 dan bo'lsa, ashin to'g'ri 2 milliondan deng bo'lmasa. Telefon qilsa yana bir ozgina kelishtirib bering. Optim oladigan odamga bo'lsa. 2 milliondan jitcha nima bo'lib qolarmikin? Siz joyidan olib tushsangiz, aytaman, misol savdogardan olmasangiz, o'z joyidan olib tushsangiz, narxini bilamiz, boshqasini bilamiz. 2 million 100 dangaga bo'lib tushib beraman. Telefon qilishingiz bilan hammasini olib olaman, tushib beraman. Bularga ko'rsatdim mana. Yana. O'zlar rang boshlari toza, to'shlangan. Jonavorlar. 2 million 100 dangaga tushib berasiz, ha? Shuni beraman, bo'ldi. O'xtim olgan odam. Optimali oyangi 2 million 100. Chunki 2 milliondan ning kerak marakasini olib qo'yay mana 2 million so'mdan. Telefon qilsa, telefon qilsa kelishasizlar-da 2 milliondan e'lon qilaylik. Bo'laveradimi? Ha, bo'pti, bo'ldi. Bor baraka. Hurmatli obunachilar, mana 2 millionlik qo'zilardan ko'pchilik akalarimiz so'rayapti. Lekin arzon narx. 2 million so'mdan qilib yubordilar mana. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol shu pastdagi nomerga telefon qilasizlar. Ana shu 2 millionning ichida dastavkasini ham qilib beramiz deysizlar akalar. Narx qanaqa bo'ldi? Kommentariyaga o'z fikrlaringizni ham bildirib, chiroyli qilib yozib qo'yasizlar, shu pastga nomerlarni qoldiramiz. Faqat endicha qaros bo'lgan oyoq qo'llari zo'r qo'ylar. Endi yemagan ekan. Yemagan, dalani qo'yib. Dalani qo'yib, nima bo'ldi? Tez onalar misol, ozgina yem berib. Buning ichida mana qarang, bir 5 ta zo'rini tanlab olsa, nechta bilan berasiz? O'zlari kelib tanlab olsa. Ashuni ham qulog'ini qarang. Qulog'iga kerak, 20 plusmi? 20 chiqadimi kam, ha? Mana shapaladek kelyapti mana. Uzun.
qisillatib aytib turibdi. 5 ta tanlab olamiz desa, o'zlar kelib, kelishamiz ungacha, bitta qo'shilib qoladi. 5 ta. Qanchadan endi shuni tanlab olasiz? Tanlab olishga 2.300.000 qilib beraman. Tanlab olasiz. Ha. Xo'p, o'zingiz tanlab bersangiz, 5 ta kichinasidan. O'zim tanlab beradigan bo'lsam shu beraman, xullas, kelishtirib beraman-da. Shu berasiz. Agar telefon qilaverasizlar. Qoralaridan ham olingan, 5-6 qoralaridan ham olingan. Qiziqqanlar pastda nomer telefon aloqaga chiqib olasizlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ning oldi mana shu qo'ylarimiz turibdi. Soni 20 donaga. Xo'p, nomeringizni ayting, qaysi nomerni qo'yamiz? 90li. 274. 5949. 5949 raqamidan telefon qilib, yana bitta bor, 93li. 93li. 975. 975. 8766. 8766. Lekin to'g'risi, hozir ikki nomer telefon qilib aloqaga chiqishlar mumkin akalar. Lekin narxi xudo xohlasa tavsiya qilamiz akalar. Masalan, puli yengil so'ragan akalarimizga narxi yaxshi bo'ldi, bemalol. Cheklamizni nomer telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi siyomkalarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilasizlar akalar.